Diqqat qiling, Soccer News'dan gapiramiz. Spetsiyadagi ijro muddatini o'tib, yana Rimga qaytib kelgan Eldor Shomurodov kelasi mavsum oldidan yangi jamoa qidirishiga to'g'ri keladi. Taniqli insider Nikolas Kiraning xabariga ko'ra, Shomurodov Jose Mourinho'ning kelasi mavsum uchun rejalariga kiritilmagan. Shuning uchun ham Roma klubi sport direktori Thiago Pinto forwardga yangi jamoa topib berish kerak. Hozirda Eldorga takliflar yo'q emas. Aniqrog'i Shomurodovni so'rayotgan jamoalar soni oshib bormoqda. So'nggi vaqtlarda O'zbekiston milliy terma jamoasi sardoriga Lecce jiddiy qiziqish bildira boshlagani haqida xabarlar tarqaldi. Shomurodovga xaridorlarning ko'payotgani Turkiya superklubi Galatasarayni bezovta qila boshladi. Istanbulliklarni Eldor Shomurodov Turkiy davlatlar vakili ekanligi qiziqtirmoqda. Yangi tartibga ko'ra Turkiy millatlar Superligada legioner maqomida bo'lmaydi. Lecce hujum chizig'ini kuchaytirish kerak. Ular Romaning o'zbekistonlik forwardi Eldor Shomurodovni nishonga olgan. Galatasaray ham o'zbek futbolchisini o'z safiga qo'shib olish niyatida, chunki uni mahalliy o'yinchi maqomida o'ynatish mumkin, deb yozmoqda fotosport.com sayti. Shuningdek, Italiya matbuoti ham Shomurodov atrofidagi vaziyatga oydinlik kiritdi. Spetsiyadagi ijro muddati davomida o'zini ko'rsata olmagan futbolchining kelasi mavsum Roma asosiy tarkibidan joy olishi muammo. Shomurodov uchun kurashda yaqingacha Galatasaray peshqadamlik qilayotgandi. Endi esa vaziyat o'zgardi. Shomurodovga A seriyada xaridor chiqishi hujumchi uchun kurashda Lecce'ni yetakchiga aylantirdi, deb yozmoqda futbolnews24.it sayti. Ma'lumotlarga qaraganda, Lecce Shomurodov masalasida transfer formatini hal qilishi lozim. Roma vakillari bilan bo'ladigan muzokaralar chog'ida forwardni bir mavsumga ijaraga olish, ijara muddati tugagandan keyin transferni to'liq amalga oshirish huquqi yoki majburiyatini yuklatish variantlari muhokama qilinadi. Polsha milliy terma jamoasi sobiq a'zosi Mixal Kuharchik Paxtakor klubi bilan shartnoma imzoladi. Xabarlarga ko'ra, polshalik yarim himoyachi Sherlar bilan 1,5 yilga mo'ljallangan shartnomaga imzo chekkan. 32 yoshli futbolchi faoliyatining asosiy qismini Polsha klublarida o'tkazgan. Umid qilamizki, Kuharchik Polshadagi chempionlik va sovrinlarga boy faoliyatini Paxtakorda ham davom ettiradi. Paxtakorga xush kelibsan, Mixal, deb yozmoqda klub matbuot xizmati.